Do'stlar, mana xudo xohlasa mashinamiz tayyor bo'ldi. Mana o'sha har doimgidek bitta barmoqda o'sha nomeri ko'rinadimi? Arqa tomondan o'tasan. Bagajni ham ko'ramizmi? Nomerni ko'ringlar, nomerni. Shu nomerni ko'rib, ochib yopib bemalol ko'ringlar. Mana shunaqa holat. Biroqchi. Shunday. Akalar, ukalar, mana xudo xohlasa mashinamiz tayyor bo'ldi. Hozir ichkarida ham ko'rsatdik. Bu egalarini o'zi mana xudo xohlasa. Hoji aka, mashina ma'qulmi? Ma'qul. Mana zavoddan chiqqan mashina. Eshiklari endi haqiqiy ishlardi, законно bo'ldi. Xudo Endi xohlasa og'riydi. Endi og'riydi. Tavsiya qilaverasiz. Xudo xohlasa. Bo'ldi, sog' bo'ling. Qaydan kelyapsiz? Mirzoboddan, Bag'dod. Bag'dod Mirzobod. Bo'ldi, xudo xohlasa. Mayli, Sog' bo'ling, rozi yaxshi bo'lasizlar, Xo'p, xo'p, rahmat. xo'p.